musulmon erkak bilan turmush qurib undan homilador bo'lgan kofir ayol qorindagi homilasi bilan vafot etsa qaysi qabristonga qo'yiladi bismillah vassalotu vassalam ala rasullohiad bu bir uh, ishkallik savol bo'lib qolgan bu o'zi aslida chunki uh, musulmonlarda ittifoq bo'lgan narsa shuki uh, rasulullohni davridan hozirgacha musulmon kishi kofirlarni qabriga qo'yilmaydi kofir odam musulmonlar qabristoniga qo'yilmaydi bu holatda hozir uh, musulmon odam bilan turmush qirgan nasoro masalan aytaylik kofir nasoro ayol qornida bolasi bor homilador ayol o'zi aslida bola nasabda otaniki hisoblanadi va hur va qullikda onaga ergashadi va musulmon kofirlikda bo'lsa ota onasini qaysini dini yaxshi bo'lsa o'shanga ergashadi masalan bir nasoro ayol bilan majusiy erkak turmush qilgan bo'lsa uni balasi nasoro hisoblanadi chunki majusiylikdan ko'ra nasorolik yaxshiroq deyiladi chunki ahli kitob nima bo'lganda ham ahli kitoblar mushriklardan kofirlardan ko'ra ahli kitoblar yaxshiroq deyiladi ya'ni nima uchun deganligi o'sha buni yani tafsiloti bor uni o'zi o'rnida aytilinadigan xullas ota onasi qaysi dini yaxshi bo'lsa o'shanga hozir musulmon erkak bilan musulmon erkak bilan agar kofir ayol ya'ni kofir ayolga o'zi turmush qirib bo'lmaydi qachonki ahli kitob bo'lsa bo'ladi ahli kitob ayol masalan turmush qilgan bo'lsa bulardan tug'ilgan bola albatta musulmon hisoblanadi nima uchun chunki bularni ota onasini dini albatta musulmon odamni dini ustun al yalu alayhi islom ustun bo'ladi demak uchta holat yana takrorlayman bola bola nasabda otaga ergashadi hur va qullikda onaga ergashadi onasi hur bo'lsa hur onasi cho'ri bo'lsa bola qul hisoblanadi hurdan tug'ilsa ham bola qul bo'lib tug'iladi bu e, ya'ni qullikni ozod qilish kitoblarini o'qiganda fiqlarda o'qigandaaytilayotgan narsa uchinchisi dinda ota onasini qaysi dini yaxshi bo'lsa o'shanga şey ergashadi bu qo'shimcha ma'lumot uchun aytdim men buni xullas hozirgi holatimiz bizniki e, nasoro ayol bilan musulmon erkak o'rtasidagi bola musulmonmi musulmon emasmi deganda nima ekan javob demak bu musulmon otasiga ergashadi bu otasiga ge, deganimiz ya'ni ota onani <coughs> dini yaxshiga yaxshisiga ergashadi hozir bu yerda yaxshisi ya'ni albatta musulmon kishi musulmon farzand kofira ayolni qonida turibdi <coughs> mana shu holatda agar dunyodan o'tsa ayol tabiiyki bolasi ham o'ladi bu hozir kofirni ichida musulmon turibdi qaysi qabristonga ko'mamiz agar musulmonlar qabristoniga ko'msak ayol kofir kofirlar qabristoniga qo'ysak musulmon muslim, bola bor u yerda shunda ba'zi ulamolar aytishganki o'rtaliqqa ko'miladi na musulmonlar qabristoniga ham emas na kofirlarnikiga ham emas o'rtaliq bir joyga alohida o'zi ko'miladi degan bu albatta joy bo'lsa endi bu joy bo'lmasachi ba'zi ulamolar aytgan ekanki farqi yo'q uni chunki musulmonlar qabristoniga qo'ysa bu bolaga ona yashik hisobida bo'ladi musulmonni qo'ygan hisobida bo'lamiz uni ustidagi onasi bilan ishimiz yo'q biz onani qo'yishda maqsadimiz bolani qo'yish uchun qo'ydik u ona bolaga sandiq hisobida bo'ladi kofirlar qabristoniga qo'ysa ham bo'laveradi chunki onani qo'ydik bola tobi bo'lib ketdi atta ya'ni ergashgan narsa ergashib ketadi bu bola onaga ergashib ketdi bu uchun biz mas'uliyatimiz bo'lmaydi deyishgan lekin e, allohu alam bu narsada demak ish kengroq bo'ladi yaxshisi yaxshisi ba'zi ulamolar aytishgan ekanki imom navaviyni ham gaplari shu bo'lgan ekan masalan musulmonlar qabristoni bo'layotgan bo'lsa qabristonni chekkasiga olib borib ko'msin degan chekkasiga ya'ni u deganiki musulmon buyoq -ok tarafda narigi tarafda onasi narigi tarafda qoldi degan ma'noda musulmonlarga aralashmaydigan qilib musulmonlar qabristonida mast ham deyilmaydi bola o'sha qabriston chekkasida ko'mildi qabristonga u ayolni kirdi ham deyilmaydi o'sha bilan ajratilsa allohu alam mana shu fikr e, ya'ni ajablanirroq ko'rinadi insonga imom navaiyni gaplari ya'ni qabristonni chekkasiga olib borib ko'msin endi ko'milganda bola bolani shunday ayolni shunday bir holatda qo'yish kerakki bola qiblaga qarab turganday bo'lishi kerak onani qonida buni o'sha qorindagi bolani joylashishiga qarab turib ya'ni bu deganiki onani orqasini qiblaga teskari qaratib qo'yilsa bolani yuzi qiblaga qarab qoladi o'sha uchun ona qo'yilganda qiblasini qiblaga orqasini teskari qaratib qo'yiladi deyishgan ekan allohu alam